Szavarban. Itt a szavarban, itt a szavarban. Csepap na taposó csomagoknak is kell szavar. Barcha tomoshabinlarimizga assalomu alaykum. Bu har doimgidek bitta savol bor loyihasi. Ko'rib turganingizdek, meni kayfiyatim juda ham zo'r va ishonchim komilki, bugungi ko'rsatuv davomida sizning ham kayfiyatingiz eng yuqori pog'onalarini zabt etadi. Sababi bugun biz bilan birgalikda komediya janridagi rollarni qoyilmaqom tarzda ijro etgan xalqimiz suygan ijodkor Muhammad Iso Abdulxairov. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Hormanglar, salomatmisizlar? Rahmat. Qalaysizlar? Bitta savol bor edi. Bitta savol bor. Qanaqasiz? Yaxshi, o'zingiz yaxshimisiz? Savolim tamom bo'ldi. Yaxshi, to'g'ri javob berdingiz. Endi ko'rib turganingizdek, bizda mana stolda turli xil yeguliklar, ichimliklar yo'q, faqatgina topshiriqlar va savollar. Ko'rsatuvning oti bitta savol bor, a? Ha. Bitta savol bor deb anaqa mingta savol qo'yib qo'yishgan. Ko'p savol bor ekan, bitta savol bitta emas ekan, ko'p savol bor ekan. Savollar ko'p va ularni barchasi mantiqiy savollar, hazilomuz savollar, shuning uchun juda ham bir jiddiy yondashmaysiz. Shu bilan bir qatorda bizda topshiriqlar ham bor, ko'rib turganingizdek. Savolni o'qiyman, agarda javob bera olmasangiz, shu tanlagan topshirig'ingizni bajarishga majbur bo'lasiz. Javoblarni aytib qo'ya olmaysiz. Endi ozgina ora-chorada yordam berib turishga va'da beraman. Unaqada boshladik. Demak, hurmatli tomoshabinlar, biz boshladik. Boshladik. Demak, birinchi bo'lib topshiriq tanlab berishingizga to'g'ri keladi, Abdulsalom aka? Qatta olishim farqi yo'q. Xohlagan joyingizda, o'n tarafdan boshlasa xayrli bo'ladi deyishadi, shuning uchun. Shunaqa deyishadi. Albatta, o'n tomondan boshlanadi. Demak, mana mana shu topshiruvni tanlashi mumkin. Qani tanlab. Mana bizni tanlab qo'ysam. Farqi yo'q, xohlaganingiz hammasi siz uchun mo'ljallangan. Birinchi tanlangani mana mana shu bo'ladi-da. Hattoki mana soundlar bilan biron bir kafeda mijozlarga xizmat ko'rsatish. Xo'p, endi topshiriq mana turibdi. Yo, yo'li yo, yo'li bo'ladi. Agar bir yo chiqibdi. Ha, savolni men bilan o'qiyman. Ha. Xohlagan savolingizni tanlab, keling men o'qib beraman savolni. Demak, diqqat, savol. Har futbol o'yiniga bir odam tashrif buyurar ekan va futbol boshlanishidan oldin aniq hisobni aytib berar ekan. Qaysi odam? Bir inson bor ekan shunaqa. Shu qanday qilib degan savol bizni qiynayapti. Futbol o'yiniga tashrif buyurib, ya'ni bir o'yinni har bir tushundim. Futbol boshlanishidan oldin kelib o'tiradi o'sha odam. Hisobni aniq 100% aniqlik bilan aytib beradi. Qanday qilib? 10 soniya vaqt berildi va o'ylab ko'rasiz. 10 soniyaning ichida. 10 soniyaning ichida. Vaqt ketdi. Sudya. Mas. Futboldan oldin hakam. Futbolchilarning ota yo'q. 10 soniya tugadi, afsuski. Javob etish kerak-a? Javobni kutamiz. Futboldan oldin kelib o'tiradiganmiz. Voy. Xo'sh. Borar ekansiz, a? Futboldan oldin kelgan bo'lsa, hech qanaqa aloqa bo'lmaydi-ku, raqamlar bo'lmaydi, 0-0 bo'ladi. Nega bo'lmaydi? Ana 0-0 bo'ladi. Topshatdi. Agar to'g'ri aytgan bo'lsa. Bravo, tabriklaymiz. Haqiqatan ham o'yindan oldin hisobni 0-0 degani menimcha hamma juda ham yaxshi. Buni qarang, men bilmasdim, tepadan keldi bu narsa menimga. O'shani chetvora qoldim. Albatta tabriklaymiz sizni. Demak, xalos bo'ldingiz. Biror bir kafeda mijozlarga xizmat ko'rsatishdan. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Biz esa navbatdagi qiziqarli topshiriqlar va savollar tomon yo'l olamiz. Bitta savol bor. Demak, navbatdagi topshiriqni tanlaysiz, hayajonli onlar. Bu safar qanday topshiriq? Birinchisini topdim, to'g'rimi? Birinchisini topdingiz. Hammasini topib qo'yasizmi deb qo'rqib turibman. Yo'q, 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 javob naqa emas, javob naqa emas, javob naqa. Qiziqarliligini yo'qotadi. Mana mana shunda negadir anaqa bo'ldi. Ko'zingiz yumilgan holda predmetlarni topish. Tushunmadim. Ko'zim yumilgan holda ko'zingizni biz berkitib qo'yamiz maxsus moslama bilan. Predmetlar stolda bo'ladi. Bo'ldi. Savollarni topaman, to'g'rimi? Endi savol tanlaysiz. Savolni men o'qib beraman. Qarang. Mana shu savolni olishim shartmi yo boshqa savollar? Xohlagan savolingizni olishingiz mumkin. Yonida turgan ekan, shuni bir juft ekan. Juft, mana ajratib qo'ymanglar. Voy-voy, ko'p narsa olgan ekan. 7 ta opa-singil uyda. Birinchisi kitob o'qiyapti. Birinchisi kitob o'qiyapti. Ikkinchisi taom tayyorlayapti. Ovqat qilyapti.
uchinchisi shaxmat o'ynayapti. Shaxmat o'ynashga balo bo'lmadi, shunday turganda. Xo'sh-xo'sh. To'rtinchisi uy tozalayapti. Beshinchisi kirlarni yuvyapti. Oltinchisi gullarga qarayapti. Diqqat savol. Yettinchi qiz nima ish bilan band? Hammasini eslab qoldi deb o'ylayapsizmi hozir? Ha, hatto to'xtang. Bittasi taom qo'yibdi, shaxmat o'ynatib, bittasi uy tozalayapti, bittasi taom qo'yibdi. Nima? Gullarga suv quyapti. Kirlarni yuvyapti. Yo, bitta eng qizig'i, boya shaxmat o'ynab o'tirgan qiz nimaga bunaqa u? Kasalmi? Endi ish qiladi. Bugun uni dam oladigan kuni bo'lsa kerak. Demak, yettinchi qiz sirli ravishda nimadir qilyapti? Bir sirli ish qilyapti. Shuni topishingiz kerak. Fantaziyangizni ishga soling. 10 soniya vaqt. Keting. Keting. Keting, keting. Shu shaxmat o'ynayotgan qiz nimani qiziqtirib qoldi? Nega shaxmat o'ynab o'tiribdi u? Endi shaxmat o'ynagis kelayotgandir. 7-chi qiz nima qilyapti? Nima qilyapti? 10 soniya vaqt ketdi. O'ylab ko'rasiz. 10 soniya, 10 soniya. Kamlik qilishi mumkin 10 soniya. 10 soniya. Men Bu 7-chisi. Ha, nima qilib? Uxlayotgan bo'lishi mumkin-da. Ishtimi qilmayotgan bo'lsa. To'g'rimi? Demak, u dangasa qiz, shuning uchun uxlab yotibdi. Ya, endi galma-galdan degan tushuncha bor-ku, to'g'rimi? Uni dam oladigan kun. Bugun balkim u kechqurun bilan ishlab chiqar. Norin to'g'ri yoki bir narsani million nima bo'lishi mumkin endi. Demak, uxlayotibdi. Demak, oxirgi variantingiz uxlayapti, menimcha. Uxlayapti. Uxlayapti. Javob qabul qilindi va biz sizni tabriklaymiz. Birinchi shartimizni bajarishga majbur bo'lganligingiz bilan. Chunki javob noto'g'ri. Topolmadim. Topolmadingiz. Nima qotdi? Shu boshida to'g'ri fikrlayotganingiz, shu shaxmatda ozgina gumon qildingizku, mana shu yerda bir gap bor deb. Men chunki ham shaxmatlar, shaxchi mana qalan tushdiga o'tirib olgan shunaqa zo'r joy topibsizlar, lekin bunaqasi yo'q. Shaxmat borasidagi gumonni davom ettirish kerak edi, chunki 7-chi qizimiz 3-chi qiz bilan birga shaxmat o'ynab o'tirgan edi. Endi inson o'zida shaxmat o'ynamaydi-ku o'zi bilan. Bo'ladi, nega bo'ladi, bo'ladi. Bunaqa bitta o'zi ham o'ynash mumkin. To'g'ri, mantiqan to'g'ri bo'ldi, haqiqatda uzr so'rayman. Mana mana shu yerda ozgina chalg'itdingiz mani. Yo'q, aksincha biz xursandmiz topolmaganingizdan. Boshlovchi ko'p gapirgandanchi men xayolim yaxqa ketib qolyapti, o'shaning uchun anaqa bo'lib qoldim. Mayli, mayli yutqizdim, mayli. Tan olamiz. Mana shu buyumlarni keltirishingizni so'rab qolamiz. Avvalo ko'zlarni yumib qo'ygan holatda. Bo'ldi. Bitta savol bor. Demak, hurmatli tomoshabinlar, biz Muhammad Iso akani ko'zlarini berkitdik, ko'rib turganingizdek maxsus xodimlarimiz. Hech narsani ko'rmayapsiz-a? Hech narsani ko'rmayotgan deyman. Va mana hozir stolimizda bir patnis turibdi. Uning ichida turli xil aytib o'tganimdek bir narsalar. Va ularni siz qo'l yordamida ushlab aniqlashingiz kerak bo'ladi. Tayyor bo'lsangiz, biz boshlaymiz. Tayyorman. Qarang. Qo'lni ko'tarib, buyumlardan birini qo'lga olasiz. Ha, ana. Kelyapsiz, to'g'ri kelyapsiz. To'g'rimi? Shu ham bir buyum. Xo'sh. Soatmi? Xo'sh, yaqin kelyapsiz. Soatga o'xshaydi, to'g'ri. Soat, yana yonida bir qanday ta'rif bersak bo'ladi. Ushlab ko'ring yaxshilab. Oddiy soatga o'xshamayapti. O'yinchoq soat. To'pa to'g'ri. Bolajonlar uchun mo'ljallangan o'yinchoqli soat. Tabriklaymiz. Birinchi predmet topildi. Qani, bersangiz. Bu menga, yo menga. Endi oxirida shu xohlagan buyumingizni sizga sovg'a qilamiz. Mana shu yerda topgan buyumlaringizdan. Nima o'xshaydi? Bu ham bir ana mashinada telefon qo'yib qo'yadigan narsa emasmi? Qani, yaxshilab. Mashinada Mashinani o'zi yu bu. Kichkina bolalarniki. Mana. O'yinchoq. Qiladigan. Farerimiz menimcha farzandlarini o'yinchoqlarini ko'tarib kelganmilar. Bugun boshqa narsa topa olmasdan hayronman. Hamma narsasini bosib ko'ryaptilar. Bu soqol oladiganga o'xshaydi. Juda ham to'g'ri. To'g'rimi? Soqol olish uchun bu oson narsa. Bosdi. Qiyinlari oldinda. Bu osonlarni oz topyapsiz. Qani? Mana bichi. Qopqog'i. Bu pultku. Avtomashina kaliti. Mana bu sandan boshqa xohlagan narsangiz sovg'a qila olayotganmiz. Mana shu avtomobil anaqasi. Mana bu kalit. Yo'q. Yaxshilab, yaxshilab. O'xshayapti. Bu anu batareyka bu. To'g'rimi? Mana buni ham topishim kerak. Eng qiyin buyumlardan biri aynan mana shu bo'ladi.
Mana bu buyumni hatto o'zi. Da, ochib ko'rib, ana ko'rsam bo'ladi, to'g'rimi? Bemalol burab. Chutdi men ochiladi degan narsa nimadirga o'xshayapti. Nimaga o'xshayapti? Buchi bilasizmi, nima o'xshaydi? Ozgina bir texnikaga aloqasi bor. Bo'ldi, tushundim, tushundim. Bu anuncha menimcha shu nur bu yerdan keladi. Men bu yerdan kabel uchun to'g'ri. Topdimmi? Topdingiz. Menimcha uyda ham ozgina televizorni o'zingiz sozlab tursangiz kerak. Umuman unaqa narsalarga yo'qman. To'kdan qo'rqasizmi? Rasa. Menmichi? Va tillamasmi? 1 gram, 2 gram. Onamcha og'irroq. Og'irroq 2 grammi tilla bu? Yo kumushmi? Ili bir kalit keladi anaqa. Shuna ha. Kalit kelinadigan varianti. Men buni topdimmi? Voy bu anaqa-yu. Xotinim nuqul qidirib yuradi. Abada kim ko'rmadinglarmi? Anaqa ham ko'rmadinglarmi? Men bu patnis. 8-inchi buyumni ham xatoga aniqlab berdilar. Bravo! Bravo! Tabriklaymiz. Bo'ldimi? Hamma buyumlarni aniqladingiz, ko'rishingiz mumkin. Topilgan buyumlarni. Demak, mana anaqada. Qoladi, anaqada. Mana shu buyumlarning ichidan xohlaganingizni tanlasangiz, biz sizga sovg'a qilamiz deb va'da bergandik. Mana shu demak, soqol oladigan vosita sizga eng kerak, ha? Endi faqat shu kalitdan tashqari, chunki rejissorimiz avtomashinasi qolishlari mumkin. Elta mashinani bermanglar. Kalitni o'zini, avtomashinasi turaveradi. Bizda mashina beringlar menga. Mana, ola qoling. Mana nima ketdi? Nima mashina bu? Demak, navbatdagi topshiriqni topamiz. Topshiriqni tanlaymiz va savolni topishga harakat qilamiz. Bu yer qanaqa texnologiyalardan foydalanilayotgan zavod, sensorni ko'rgandik. Bu qanday metod? Topish metodi. Topshiriq. Demak, o, yo'l patrul xizmati xodimlaridan 100 ming so'm. Uzrlo, kechirasizlar. Yo'l patrul xizmat xodimidan 100 ming so'm qarzga olish. O'zi qarzga pul so'rab turasizmi? Endi biz ham tirik jonmiz-ku. El qatori so'raymiz. Yetmagan. Endi vaqtda qaytaramiz, ba'zi birda harakat qilamiz. O'xshamasdan qolsa uzr, qarzlarimni bera olmagan odamlar uzr, uzr qaytarib beraman. Ana endi topshiriqni olib turaman sizdan. Eng savolni o'qiymiz. Savol. Savolni o'qiymiz. O'zingiz o'qib bera qolasizmi bunaqa? Kerak, kerak. Savol o'qiyman, 10 soniya vaqt o'ylashni har doimgidek. Yordam tariqasi biror bir insonga qo'ng'iroq so'rashingiz ham mumkin. Xo'p. Xo'p, demak savol. Qaysi filda xartum bo'lmaydi? Alindan bo'ldi. Qaysi tuyada 3ta jo'ngak bo'ladigandan bo'ldi. Qaysi filda xartum bo'lmaydi? Tug'ilmagan filda? Yo'q. Yaxshilab o'ylab ko'ring, 10 soniya vaqtingiz bor. To'g'rimisiz? Mantiqa yondashasiz, endi uni bilmaysiz. Keyin bilib olamiz. Qaysi filda? Ne iloji bo'lsa topolmasangiz ham yaxshi bo'lardi turman shu savolga. Qaysi shartimiz qiziq chunki. Qaysi filda xartum bo'lmaydi? Qaysi filda xartum bo'lmaydi? Xartum qirqilib tashlangan. Yiyilayotgan filda xartum bo'lmas mumkin. Yo'q. Qaysi filda xartum bo'lmaydi? 10 soniya. Assalomu o'tirgan joydan kelib chiqib bu savolni topdi. Ana qildinglar albatta. Nima aloqasi bor bu degan? Shaxmatdagi haligi figura, fil figurasidan xartum bo'lmaydi axir. Bravo, bravo. Chalqita olmadinglar. Hamma javoblar o'zi mana shu atrofimizdan. Mana shunaqa o'zi qattiq olasiz, to'g'ri-da, to'g'ri. Atrofimizdan mana. Demak, tabriklaymiz sizni. Savolga aniq javob topdingiz. Topdim. Keyingi savollar o'zi umuman taassurotlar qanday? Taassurotlar zo'r, juda ham zo'r. Hozircha Endi ha, hozir yana savol tanlashim kerak-a. Sensorni ishga tushirib, sensorni ishga topshiriq. Dali metal qidiruvchi vositaga o'xshab. Ana mashida. Mana shu boshqacha ovoz chiqardi-da. Xo'p, 10 ta odam bilan o'zingizni telefoningizda selfiga, rasmga tushish. O, 10 ta selfilarga munosabatingiz qanaqa? Tez-tez selfi qilib turasizmi? O'zi Instagramda, Facebookda bormisiz? Instagramda borman, Facebookim yo'q, Telegramlarda bormiz, yo'q, lekin tushmaysiz-a? Yo, tushishga tushaman. Lekin juda hali yotib olib tushmayman. Bir xil endi ani qarimda qimillasan rasmga olib, bundoq rasmga olib, bundoq ovqatlanganda ham, o'tirganda ham, anaqada ham, ovqatlanganda ham endi rasmga endi bo'lmayapti deyin. Bir tushunarli, bir chiroyli joylarda bir-bir tushib qolsa yaxshi. Yaxshi odamlar bo'lib qolsa, chiroyli joylar bo'lib qolsa, mantiqan to'g'ri bo'lsa. Qani, naqadan nima qilamiz? Topshiriqni
Tushundik. 10 ta odam bilan telefoningizda selfie tushasiz. Agar topa olmasangiz, savol. Demak, savol olaman. Xo'sh, ana endi shart uchun mo'ljallangan savolni ham tanlab berdingiz. Uni e'tiboringizga havola etaman. Xo'sh. Diqqat qiling. Diqqat mana. Mana qarang, diqqat. Ho'na. Nima savol emas, lekin javob talab qiladi. Savol emas, lekin javob talab qiladi. Nima savol? Savol emas. Savol emas, ana. Lekin javob talab qiladi. Alik. Assalomu alaykum degandan keyin va alaykum assalom deyish kerak. Alikda. Yana nima bo'ladi? Buni yaxshilab. Bu savol emas. Savol emas. O'ylab ko'ring. 10 soniya vaqt. Ketdi. Taron. Yo'ki anu. Taron. Deganda sog' bo'ling deyish. U ham savol emas, javob emas, ha? Shunaqa emas. Yaxshi variantlar kelyapti, ammo qaysi biri to'g'ri ekan? Alik. Alik. Agar to'g'ri bo'lsa, javobingiz qabul qilindi. Bizning javobimizni endi eshitasiz. Qani qay darajada sizniki bilan ustma-us kelar ekan. Bu telefon qo'ng'iroq. E, alo deyiladi. Yo'q, telefon jiringlaydi-ku, siz javob berishingiz kerak-ku telefonga, alo deb. Aynan shu narsalarni tilgan edi. Shunaqa bo'lib qolsin savolga javobi. Savolga javobni topa olmadingiz va endi sizni majburiyatingiz 10 ta inson bilan selfini amalga oshirish. Bitta savol bor. Hop. U xohlagan odam bilan tushursam bo'ladi. Odam bo'lsa bo'ldi. Odam bo'lsa bo'ladi. Biz sanab turamiz. Bo'l, bo'l. Unday bo'lsa ketdik. Ketdikmi? Ketdik. Bitta savol bor. Assalomu alaykum. Siz bilan bitta selfi tushsam bo'ladimi? Mana. Yes, takur. Voy, kechirasiz. Mumkinmi? Mumkinmi siz? Yo'q. Ya, nimaga endi? Keling, yaxshi, keling. Ko'rsatuvni sharti, bitta savolim bor degan ko'rsatuvni sharti. O'sha ko'rsatuvni rejissori bo'lsangiz ham bitta selfie tushamiz, chunki 10 ta odam bo'lsa bo'ldi siz, to'g'rimi? Bo'ldi. Nima? Orada mana rejissyorlarimizni ham ishga solyaptilar. Demak, o'zlari bilan ham tushaman. Odamsizmi? Qanday bo'ladi? Mana xijolat bo'lib turasiz, tushib olaymiz. Yo'q, odam bo'lsangiz tushamiz. Odam bo'lsa harakat qilamiz. Bu shart shunaqa yo'q. Qani 1 2 3. Ya mana. 2 ta bo'ldi. 3 ta bo'ldi. Aha. Umid kelib qo'yaqa, kelib qo'yaqa, kelib qo'yaqa. O'zlari bilan. O'zi o'zim ukam, shogirdimiz. Endi shogirdim deyishib qatti gapirib yormayin. Kelasiga qara, kelasiga qara. Ey, asalimga qara. To'xtatdi. Kel bolam joni, sen bilan bir selfie tushib qo'yilmin. Mana qolam. Mana hattoki yosh avlodni ham jalb qilmoqchilar, chaqaloqchilar bilan. Endi mana qara. Yaxshi, mash asalim bilan ham. Voy, asalim bilan ham. Qani, qani. Qani, qani, qani. Selfie tushsa maylimi, xo'jayin? Ava, yes. Yana bir bolajonlarni yaxshi ko'radigan aktyorlarimizdan. Bu ham Musa Abdulxayirov. Hoppa. Kelinglar. Assalomu alaykum. Ham menimcha bu ishni juda ham tez orada uddalaydilar. Keling, o'tirasiz. Menimcha bu rekord. Sizdan nima ketdi? Yo, o'zi tushib bo'ladimi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi, rahmat. Siz bilan trasmi tushib qo'ysam maylimi? Yo, omon bo'ling, salomat bo'ling. Mana opam deysiz, bundoq qilib bag'rimizni to'ldirib 1 2 3. Ya! Ana. Bo'ldi. Xo'p, xo'p, xo'p. Qiziqarli shartlarimizdan biri, o'zi odatda oddiy muxlislar kelib yulduzlar bilan selfie tushardi. Bizda esa hamma stradamiz yulduzlari, kino yulduzlari, mana taniqli insonlar oddiy xalq bilan mos bilan selfie tushib olay deb. Bitta savol bor ko'rsatdi. 2 3. Yes, такой. Спасибо вам. Здесь три человек. Спасибо вам. Мир вашему дому. Mana men bilan tushmadim. Boshqa chaqaloq bu. Boshqa chaqaloq. Yo, ha, boshqa ekan. Uzr, uzr, kelinglar, kel. Va alaykum assalom. Keling, keling. Mana bu yerda shu suratga olish jarayonini qiziqib kuzatayotgan muxlislar bilan birgalikda yana selfilar amalga oshirilyapti. Ani, Zo'r TV'da shunda ko'rsatdingiz, ko'rinmayapsiz, asalim. Samdoroq. Vo, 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 mana, mana, mana. 1 2 3. Bo'ldi. Menimcha 12 to'p ketdi. Azizlar, guvohi bo'lganingizdek, bizning qahramonimiz Muhammad Abdulxayirov berilgan shartni oshig'i bilan bajardi. Mana yorug'likdan qaytib kelyaptilar. Oshig'i bilan bajardik. Yana bitta, yana bitta mana mashinasi esdalik uchun. Qarayman, xuddi tog'da yurgandaymiz. Tabiat qo'ynida esdalik uchun mana selfie amalga oshirildi. Tabriklaymiz shartni bajarganingiz bilan, Muhammad aka. Bu narsani bajonidil, bajonidil qilaman, chunki xalqimiz muxlislar bilan fotoga tushish, suratga tushish bu biz uchun sharaf va baxt.
Bitta savol bor. Oxirgisi, endi xohlasangiz ham, xohlamasangiz ham tanlashingiz kerak. Xo'p, demak, o'g'rimi? Topshiriq, ha, eng oxirgi topshiriq. Bu sizga filni bolasi bo'ldi, to'g'rimi? To'g'ri javob. Demak, telefon orqali nima? Taniqli insonga telefon qilib hazil qilish. Telefon orqali taniqli odam bilan telefon qilish. O'zi hazillashib turasizmi? Hech telefon qilib boshqa raqamlardan. Albatta. Yo'q, boshqa raqamlardan qilmayman. Chunki gaplashganda hazillashib turamiz. Endi o'zi hazil yaxshi ko'raman. Bo'ldi. Hozir endi agarda nasib etsa bu savolga javob topa olmasangiz, yana bir kulishamiz. Bo'ldi. Qani, savol? Savol qiynagan, oldin aytib qo'yaman. Savol qiynagan, chunki o'zim ham javobini topa olmadim, keyin muharrirlarimizdan so'rab oldim. Nima faqat kattalashadi, lekin kamaymaydi? Qiziqarli savol bir qarashda. O'ylantiradigan savol. Nima faqat? Nimami yoki odammas? Odammas. Yo'q. Nima? Aynan nima? Odam tug'ilgandan keyin sekin kattalashadi, to'g'rimi? Lekin kamaymaydi deyapsiz. Kamaymaydi. Endi odam keyin kattalashgandan keyin nechidir yoshdan keyin sekin kichkinalashishni ham boshlaydi. Daraxt. Daraxt. Kattalashadi, lekin kamaymaydi. Endi qurib qolish ehtimoli bor. Kamayib yo'q ketadi. Unaqa narsalar bo'lmaydi unda. Qurib qolishlari yo'q-a? Yo'q. 10 soniya vaqt nihoyasiga yetdi va sizdan javobni kutamiz. Vaqt ham to'g'ri kelmasa kerak deb o'ylayman. Kattalashmaydi-ku vaqt. U ko'payadi. Vaqt ko'payadi. U ham oxiriga yetadi yubarsa. Vaqtmi oxirgi javobingiz? Yo'q. Kelmayapti menga. Javob varianti yo'q. Demak, unday bo'lsa to'g'ri javobni eshitamiz. Bu inson yoshi. Bir o'tdi miyamdan. Vaqt sal yaqin keldingiz. Kamaymaydi deganingizga men xayolim boshqaga qarab ketib qoldi. Va bir yosh o'tdi miyamdan. U bo'lmasa kerak. Chunki odam dedim-ku, o'sha yoshda o'sha. Ha, yaqin keldingiz. Men qo'rqib turgandim. Hozir javobini topib qo'ysalar, shu bilan ko'rsatuv tugab qoladi deb. Yo, yaxshi ham. Hammayli tan olamiz. Yutqizdim. Demak, topshiriqni bajarishga tayyorsiz. Albatta. Kimga qo'ng'iroq qilamiz? Farqi yo'q. Qo'rqamiz. Bo'lsa telefonni olib, shunday bir burab yuborasiz. Qolsa A ga kiramiz. Alisher Uzoqov. Alisher Uzoqov. Aktyor hamkasbimiz. Hozir agar Alisher olmasa, A da yana boshqa odamga qo'ramiz. Kelishdi, demak, bizni nishonimizda Alisher Uzoqov. Ular bilan qanday hazil qiladiganlar. Bo'lmayapti. Mashhurlar raqamlarni tez-tez o'zgartirishadi. Terilgan raqam xizmat ko'rsatish doirasidan tashqarida. Chiqib ketdi. Syomkadami kelay yoki? A da yana bitta mashhur inson bor, ukamiz. Xalq taniydi juda ham. Kim ekan u inson? Bu inson Adis Rajabov. Ketdi. Chaqiruvchi gudoklar. Assalomu alaykum. Ye, assalomu alaykum, Adis. Adisjon, qandaysiz? Ey, yaxshi kebe, chiqil, nag'ishim unga. Ey, zo'r kebe. Zo'r kebe. Ha, o'rtog'im, bayramlar muborak o'tgan, ketgan. Hech qachon bayram o'tib ketmasin, qalbimizda qolsin, o'rtog'im. Ishlaringiz yaxshimi, charchamasdan? Men bir oshqib otdim, shu oshga chaqirmoqchi edim, Adis aka, Adis. Bo'ldi akajon, qachon? E, bugunga, hozir men osh qilib turibman, tayyor qilib turibman. Kelmaysizmi abet paytda, yeb ketmaysizmi? Akajon, men nimaga, pragonga akajon? E, pragonkada. Ey. Men siz uchun bir oshlar qilib, mazza qilib bayramdan oldin bir osh yeymizmi deb o'ylagandim. Mayli, nasib qilmabdi. Do'stim. Lekin buni hozir Yo. Men xudo xolasa rostakasim osh qilsam, o'g'limni to'yini qilish niyatida turibman, chaqiraman o'shanga. Lekin hozir bunisi hazil edi, chunki bu ko'rsatuvda o'tiribmiz. Bir ko'rsatuvda hozir mana taniqli insonlarga telefon qilishim kerak ekan. A'dan qildim. Alisherga qilsam telefon o'chiq ekan. Adis chiqib qoldi, o'shanga sizga qilishga majbur bo'ldim. Vaqtingizni olgan vaqtingizga rozi bo'lasiz, o'rtog'im. Men ko'rsatuv xursand bo'ldim. Bu sizni ovozingizni xalq eshitadi. Bu xudo xolisi ko'rsatdi efir ketganda. Do'stim, sog' bo'ling, omon bo'ling. Rahmat. Uzrsiz, Zo'r TV kanalidan bitta savol bor, ko'rsatuv edi, o'rtog'im.
omad tilayman. Omad tilayman, sog' bo'l. Progollar yaxshi o'tibsin o'rtog'im. Rahmat, rahmat. Demak, bu shartni ham bemalol bajara oldingiz deb ayta olamiz. Rahmat. Insonga qo'ng'iroq qilindi, ozgina hazillashdik, kayfiyatimiz ko'tarildi va mana shunday optimistik nuqtada esa bugungi ko'rsatuvimizni yakunlashga majburmiz, chunki ajratilgan vaqt nihoyasiga yetyapti. Bitta savol bor. Katta rahmat bugungi tashrifingiz uchun, ijodiy jamoamiz nomidan minnatdorchilik bildiramiz. Va albatta har doimgidek bizda maxsus sertifikatimiz bor, uni sizga topshirmoqchiman. Demak, bu yerda o'qib ko'rishingiz ham mumkin. Zo'r TV telekanali Zak Productiondan Muhammad Iso Abdulxairovga berildi. Favqulodda holat paytida o'zini yo'qotib qo'ymaganligi uchun. Ya'ni shartlarimiz o'zgarishi bir favqulotdagi shartlar. Shunday vaziyatlarda hammasini a'lo darajada bajardingiz. Mana shuni istalik uchun. Albatta, uyimda juda ham ko'p bunaqa haligi narsalar, o'sha ko'rsatuv, umuman filmlarimdan olgan muvaffaqiyatlarimni orasida joy oladigan umiddaman, xudo xolisa. Bitta savolim bor, ko'rsatuvga har doim omad tilayman. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Rustamjon, siz ham sog' bo'ling. Rahmat. Hurmatli tomoshabinlar, bugunchalik bitta savol bor loyihasini yakunlaymiz va barchangizga e'tibor uchun tashakkur aytamiz. Kelasi haftada xuddi shu manzilda sizlar bilan yana uchrashguncha omon bo'ling. Xizmatingizda Rustambek Xudoyberganov bo'ldi. Bugungi ko'rsatuvimiz qahramoni Muhammad Iso Abdulxairov. Omon bo'ling. Sog' bo'linglar, rahmat. Bitta. Bor yo'q bitta. Bitta. Savol bor. Bitta savol bor. Bitta savol bor, javobni topish uchun mantiqni ishga sol. Bitta savol bor, bitta savol bor, javobni topish uchun mantiqni ishga sol.